Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Saudiya chempionatida 38 yoshli Ronaldo haqiqiy master-klass o'tamoqda. Cristiano Ronaldo foydali harakatlar bo'yicha Saudiya Arabistoni ligasida yetakchilik qilmoqda. Kecha Al Nassr hujumchisi Riyodga qarshi o'yinda o'zi gol urdi va yarim himoyachi Otavioga assistentlik qildi. Umuman olganda 38 yoshli portugaliyalik chempionatda 15 ta o'yinda maydonga tushib 16 ta gol va 8 ta golli uzatmani amalga oshirgan. 24 ta samarali harakat turnirdagi eng yaxshi natija. Ronaldo'dan keyingi o'rinlarda 17 ochko jamg'argan Aleksandr Mitrovich va George Kevin Nkudu bormoqda. Ronaldo faqat darvozabonlar qayd eta oladigan natijani ham urdi. Ar-Riyodga qarshi o'yin Cristiano Ronaldo uchun muhim voqea bo'ldi. Al Nassr va Portugaliya terma jamoasida to'p tepadigan forvard shu paytgacha faoliyati davomida 1200 ta o'yin o'tkazgan. Ronaldo bu ko'rsatkichga erishgan 5-chi futbolchi bo'ldi. Undan oldin Peter Shilton, Paul Bastak, Rogerio Seni va Fabio Lopez bu ko'rsatkichga erishgan. Ularning barchasi darvozabon. Shuningdek, Cristiano Ronaldo faoliyati davomida 1200 ta o'yin o'tkazganidan juda xursand. Al Nassr hujumchisi Saudiya Arabistoni chempionatida Ar-Riyod bilan o'yinda ishtirok etib bu ko'rsatkichga erishdi. Bu o'yinda u gol urdi va golli uzatmani amalga oshirdi. Yana muhim uchrashuv. 1200-chi uchrashuvga erishishimda yordam bergan barcha sheriklarimdan minnatdorman. Ajoyib sayohat, lekin bu hali yakun emas deb yozadi 38 yoshli futbolchi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsientlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Real yarim himoyachisi bu yil ortiq maydonga tushmaydi. Madridning Real klubining fransiyalik yarim himoyachisi Eduardo Camavinga bu kalendar yili boshqa maydonga tushmaydi. Eslatamiz, 21 yoshli futbolchi Fransiya terma jamoasi safida jarohat olgan edi. Avvalroq futbolchi fevral oyi boshida maydonga qaytishi mumkinligi haqida xabar berilgandi. Madrid zona ma'lumotlariga ko'ra Camavinganing tiklanish muddati qisqartirilishi mumkin. Qayd etilishicha yarim himoyachi jarohatlardan bir oy ichida tuzalib ketishi mumkin. Joriy mavsumda Camavinga barcha turnirlarni hisobga olgan holda 17 ta uchrashuvda qatnashib, bitta golli uzatmani amalga oshirdi. Shu futbolchi Muhammad Salohning o'rnini bosadi. Liverpool bosh murabbiy Yurgen Klopp jamoa muvaffaqiyatlarini ta'minlab kelayotgan Muhammad Saloh o'rnini bosa oladigan o'yinchi qidiryapti. Ma'lumki, ko'p manbalar Misrlik to'pirar yozda Saudiya Arabistoniga ko'chib o'tishini ta'kidlayapti. Chunki saudaliklar taklif qilayotgan badal puli va maoshdan klub ham futbolchi ham yuz o'girish qiyin. Ma'lumotlarga qaraganda Liverpulliklar Salohning o'rniga Daniel Mollinni olib kelishni mo'ljallayapti. Borussiyada o'ynayotgan futbolchining transfer summasi 40 million yevroni tashkil qiladi. Mollinning Dortmundliklar bilan shartnomasi 2026-yilning yozgacha tuzilgan. Niderlandiyalik o'yinchi gol urishdan tashqari hujum tashkil qilish va golli vaziyatlar yaratishda ham usta hisoblanadi. Gvardiola Kevin De Bruyne'ning ahvoli haqida ma'lum qildi. Manchester City bosh murabbiy Pep Guardiola Kevin De Bruyne'ning ahvoli haqidagi savolga javob berdi. Belgiyalik yarim himoyachi mavsum boshidayoq jiddiy jarohat olib safdan chiqqan edi. U joriy mavsum bor yo'g'i 2 ta o'yinda maydonga tusha oldi. Kevin allaqachon yugurishni boshlagan, ammo hozircha alohida shug'ullanmoqda. U qaytishga to'liq tayyor bo'lsa, biz uni mamnuniyat bilan kutib olamiz deya Guardiola so'zlarini keltirmoqda City Extra. Eslatamiz, shaharliklar Angliya Premier Ligasining 15-chi turdan keyin 30 ochko bilan 4-chi o'rinda bormoqda. Real shoshuvli transferga qo'l urmoqda. Real mutasaddilari Bavariya bilan katta transferni amalga oshirishga yaqin turibdi. Madridliklar tez orada myunxenliklar himoyachisi Alfonso Davisni o'z tarkibiga qo'shib olishga harakat qilmoqda. Relova nashri jurnalistlari tomonlar o'zaro muzokaralarda bir to'xtamga kelishga yaqin ekanini yozmoqda.
Kanadalı himoyachining transferi qurolli klubiga 70 million euroga tushishi aytilyapti. Davisning Bundesliga chempioni bilan amaldagi shartnomasi 2025-yilning yozgacha tuzilgan. Joriy mavsumda Alfonso Germaniya chempionatida 11 marta maydonga tushib, jamoadoshlariga 3 golli pas uzatdi. Barcelona birinchi transferni tanladi. Barcelona murabbiylar shtabi kelasi mavsum oldidan jamoa tarkibini kuchaytirish bo'yicha ish olib bormoqda. Todo Fischersiz nashriga ko'ra Kataloniyaliklar nishoniga Girona himoyasi Arnaul Martinez tushgan. Xavi Hernandez bu transfer yozda amalga oshirilishini istayapti. 20 yoshli Arnaul Girona tarkibida 2021-yildan beri to'p tepmoqda. Uning amaldagi shartnomasi 2025-yilning yozida tugaydi. Agar klub mutasaddilari iste'dodli futbolchini yangi shartnomaga ko'ndira olmasa, Arnauni yozda sotib yuborishiga to'g'ri keladi. Martinezning transferi 15 million euroni tashkil qilishi ham kataloniyaliklarni qoniqtiryapti. Real futboldan chetlatilgan hujumchiga xaridor. Real skautlari jamoa hujum chizig'ini kuchaytira oladigan o'yinchi qidirishga katta e'tibor qaratmoqda. Ispan nashrlariga ko'ra, madridliklar Brentford forvardi Ivan Toni uchun kurashga qo'shilishga qaror qildi. 27 yoshli hujumchi futbol uchrashuvlariga pul tikib o'ynagani sababli 8 oyga futboldan chetlatilgan edi. Yanvar oyi 17 sanasida uning diskvalifikatsiyasi yakunlanadi. Ayni paytda Toniga Angliya Premier Ligasining bir necha grand klublari jiddiy qiziqish bildirmoqda. Manbalarning ta'kidlashicha o'yinchi hali bir qarorga kelgani yo'q. Futboldan uzoq muddat chetda yurgani bois hozirgi sport formasi qay darajada ekanini hech kim bilmaydi. Shuning uchun ham Toni ma'lum muddat Brentfordda to'p tepish variantini tanlashga moyil bo'lib turibdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.